Holing tang bo'p qolibdi. Bilmayman ahvoling qanday bo'libdi. Qirqin qizlar avval sizni ko'ribdi. Ul kanizlar menga xabar beribdi. Menday yoring qonlar yig'lab turibdi. Bu so'zni eshitib, ko'zini ochib, Barchinga qarab Alpomish bir so'z deb turgan ekan. Menday beklar sening uchun kelgandir. Sening sharting bildim poyga bo'lgandir. Ko'p qalmoqman Boboxonga borgandir. Qorajonman, mening otim o'lgandir. Ot o'zdirib, qalmoq seni olmaymi? Oti o'zsa gapi ma'qul bo'lmaymi? Menday g'arib qonlar yig'lab qolmaymi? Senday oyim qalmoq bilan bo'lmaymi? Menday to'rang tiriklayin o'lmaymi? Hasratingdan behush bo'lib yotaman. Yurtim ko'rmay sarson bo'lib ketaman. Bunday bo'lib elga borib netaman? Bu so'zlarni o'ylab qonlar yutaman. Qaytay, men ham behush bo'lib yotaman. Yotmaganda yolg'iz o'zim qaytaman. Endi bo'ldim bu yurtlarda xor-u zor. Qalmoqlarda o'lib ketdi boychibor. Izlab kelib mening o'lmog'im darkor. Bu so'zni Alpomishdan eshitib, Barchin ham durbinni olib kelayotgan otlarga qarab bu so'zni aytib turgan ekan. Qur yo qur, hayda to'ramning oti, oq to'shim yayloving, sochim shipirtki. 12 oy seni boy bo'ri boqdi, gardaningga qaldirg'och qo'tos taqdi. Yig'latmagin Barchin gulday bebaxtni. Qur yo qur, hayt a begimning oti. Uzoq yo'lga ko'z yubortib qaradi. Bilmayman hisobi qanday bo'ladi. Kelayotgan cho'lda otni ko'radi. Qur hayt deydi, jilagini bulg'adi. Tepaning boshida qarab turadi. Otlar royish bu ko'rinib qoladi. Qur hayt degan Barchinoyning tovushi Boychiborning qulog'iga boradi. Suvliq tishlab o'zin otdi Boychibor. Kalta qantarib tashlagandi qalmoqlar. Tizgini uzilib ketdi muqarrar. Ustidagi Alp Qorajon bexabar, ko'kdo'nandan endi o'tdi jonivor. Oldin olib borar bu chibor ot.